Kunlik kurslarimdagi eng ishonchli Choco Napoleon retseptini shundoqga bermoqchiman. To'liq retseptni xohlaganlar esa kommentariyada plus belgisini qoldiring. Un bilan biroz margarinni urib bog'lab, tuzli suvni quyamiz va xamir qoramiz. Xona harorati biroz yumshagan margaringa un hamda kakaoni solib aralashma tayyorlab olamiz. Yarim soatda tingan xamirni ko'rsatilgandek qilib is tushirib yoyib olamiz. Yoyganda o'rtasini qalinroq qilib yoying. Margarinli massani o'rtasiga joylab, xamir chetlarini tortib yopamiz. Yarim soatga sovutgichga yuboramiz. Yarim soat tingan xamirni olib, kattaroq qilib yoyamiz. Ko'rsatilgandek qilib taxlab, yana sovutgichga yuboramiz. Yana yarim soat tingach yoyishni boshlaymiz. Shu jarayon 3 marta takrorlanadi. 3-marta yoyib taxlangan xamirni bir kunga sovutgichda qoldiramiz. 8 bo'lakka bo'lib, unlab yoyamiz. Duxovkali esa orqa tomoniga joylab, chetlarini tekislab kesib olamiz. Vyuka bilan chekib 20 daqiqa xonada qazitamiz. Qazitib pishirsanglar, pishganda kichrayib ketmaydi. Endi krem qilishingiz mumkin. Xona harorati yumshagan sariyog, natsi sug'jonkasi hamda kakaoni solib aralashtirib krem tayyorlab olamiz. Har bir ko'rsh orasiga kremni ayamasdan surtamiz. Mazali, sotuvchi Choco Napoleon retsepti tayyor. Yoqgan bo'lsa, xotirangizni duo qilishni unutmang.